Chorva bozori, joylar sog'in kanalimiz подписчик lari. Bugun 26 dekabr, juma kuni Asakadan обзор lar boshladi, xudo xohlasa. Aka, bu so'chlar ham sizdanmi, mo'li pastelar ham? Pastda bu ukamizdan, manon bilan onam meniki. So'chlar aka jupmi aka yo Shunlar. Narmi aka u ham? Ikkovi hamlar. Narxlari? Narxlari 1 milliondan kam. 1 milliondan kami bor. Oqimiz 300 ming. 300 ming. Moda ham, bag'ri qora ham 300 ming kam. 300 ming kami bor ekan. Demak, bir juft qizil to'sh bor. Qizil to'shlar bor ekan, mana bir juft. Juft tayyor. Nechi pul ekan bular aka? Ikkovini 2 million deyapsiz, kami bor. 2 million deyapti, kami bor ekan. Bittasi nahasi ekan, oq ko'z ekan. Telefon nomeringiz aka? Telefon nomeringiz? 90 90 543 543 07 07. 07 07. Akamiz aloqaga chiqaverasizlar. Mana shuni bir boshqoningga mana shu. Mana bo'lacha narsa ekan, sovuq, hozir sovuq, tuman tushib ketgan, sovuqda kattalar shumshayib olyapti. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. Pastelar kimdan ekan, akalar? Sizlarmi aka pastelar? Egalari. Yo'q ekan bular. Assalomu alaykum aka. Olib chiqdingizmi aka? Aka, sizlarmi aka qushlar aka? Narxlari qanaqa ekan aka? Ko'rdingizmi, shu yerda turibdi. Ya ayta olavering, nima aytavering, ne? Chiroyli kaptarlar olib chiqibsiz. Narxlari qanaqa? Ha, nima aytsa beradi mana. Bu tepada kimdan aka? Voy egalari yo'q ekan. Bular kimdan aka? Bular sizdanmi? Egalari yo'q ekan. Yo, kameraga chiqmaysiz. Shu aka sizdanmi? Sizlardanmi shu aka? Bularchi? Egalari yo'q ekan. Nima kanal? 700 786. Bular sizdanmi? Salama o'rab qo'yibsiz, qancha o'rinadi u? Aka, assalomu alaykum. Akalar, assalomu alaykum. Tog'a, assalomu alaykum. Sizdanmi bular shu? Salapon o'rab qo'yibsiz, bunday qilib olamiz endi. Narxlari qanaqa ekan uni? 700 dollar. Salapanimizni olsak bo'ladimi? Mana 700 dollar deyapti, mana chaptar ko'ryapman. Kallalarni qaranglar. Kami bor aka? Ha, kelishadi. Kelishadi. Onun joyi bor. Telefon nomeringiz aka? 780 Necha? 93 780 80 80 20. 26. Aka, aloqaga Kech payt chiqasiz. qilishmasin. Kech payt qilmaysizlar ekan akaga. Kechgacha. Bular kimdan pastelar sizdanmi? Yo'q. Boshqa. Bozorni bersin. Bular kimdan aka? Yo'q, buni egasi yo'q ekan bugun. Hozir qilib ko'rasizlar. Sizlar kimdan aka? Egalari yo'q shekilli hammasini. Mana shu yerda yuribdi ekan. Iqror aka, chiqdingizmi? O'g'il olamidi? Tumaladinglar. Egasini topib keldim bittasini. Iqror aka, qanaqa ekan bular aka? Jupi 1000 dollar. Jupi 1000 dollardan. Iqror aka gaplarlari. Kami bor, Iqror aka? Ha, kami bor. Kami bor. Telefon nomeringiz aka? 97 97 044 39 Iqror akaga aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozorni bersin aka. Sog' bo'ling aka. Kimdan aka? Aka sizdanmi? Olaveraymi aka? Narxlari qanaqa aka oqlar aka? 500 dollardan degan. Kami bor aka hammasini. Mana yo'qda. Telefon nomeringiz aka? Aytavering aka. Bu ham sizdan tepada ham. Pastda kimdan aka? Tushunmadim. Kimdan aka bular? Narxlari qanaqa tog'a? 1 milliondan kami bor. Telefon nomeringiz, og'a. Telefon nomeringiz. 97lik 163 61 65. Bozorni bersak. Pastayapsizlarmi? Nechi pul narxlar, aka? 500 ming so'm kami bor, a? Telefon nomeringiz, aka? Telefon ishlatmaydigan aka, tomosha qilib ko'rasizlar. Bular kimdan, aka? Sizlarmi, aka, bular? Pastanglar. 800. Sizlarmi, aka, bular? Yo'q, pastda. Narxlari qanaqa, aka? 800 dan kami bor. Telefon nomeringiz, aka? 97lik 682 96 06. Keyin chiqaveradi. Bu kimdan, aka, bular? Sizdanmi, aka, bular? Qizil hakka bo'lasi ekan. Narx qanaqa ekan, aka, qizil hakka? 700 ming kami bor. Oq juvon modami, aka? 1 million kami bor. Telefon nomeringiz, aka? 93 413 89 0 aka, yaroq aka, bozorni bersangiz, aka. Sizdan shu tog'a bilan? Olib chiqdingizmi? Mo'mi? Narmi? Narxi qanaqa ekan uni? Narxi 1,5 million. 1,5 million kami bor. Sog'di shuncha. Shuncha olyapti. Telefon nomeringiz, tog'a? 94lik 388 40 57. Tog'aga aloqaga chiqaverasiz nariga. Bozorni bersin. Bular kimdan ekan? Sizdanmi, aka, bular? Oybek. Oybek akamchimi? Egasi yo'q ekanda, chiqib olgan. Tomosha qilib ko'rasiz. Bular kimdan, bular kattalar? Bu ham Oybek. Egasi yo'q ekan. Pastlar mashinadami? Siz kim, aka? Narxlar qanaqa ekan, aka? 1 milliondan kami bor, aka. Telefon nomeringiz, aka? 91lik 492 95 65 aka. Bozorni bersin, aka. Sizdanmi, aka, bular? Juvonani ko'zi chiroyli ekan. Ha, ikkovniki ham ko'zi. Ko'zi chiroyli ekan. Narmi, aka, bular modami? Narx chiqyapti ikkovi ham. Ikkovidan. Narxlari qanaqa, aka? 1 milliondan deyapti. 1 milliondan kami bor, aka. Chiroyli. Telefon nomeringiz, aka? 93lik 966 19 80. Aka, aloqa chiqma, kaptar ko'zi chiroyli ekan, omon. Gap yo'q ko'zlar. Ikkovniki ham. Bozorni bersin, aka. Mayli. Bu kimdan, aka? Sizdanmi? So'shlar uchyaptimi, aka? Narxlari qanaqa ekan? Boshdan tushibmi? Narxlar, aka? Kami bor hammasini. Oq qo'shtiqlar. Ha. Bo'ldi. Kami bor hammasi. Telefon nomeringiz, aka? 94lik 708 34 35 aka, bozorni bersin. Kimda, sizdami, aka, ular? Ash nomerga aloqaga chiqib ko'rasiz, uchmalar ekan bular. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Jani kelgan hammasi. Aloqaga chiqaverasizlar. Aka, so'nggi obzor qilaveraylikmi, aka? Ha, qilavering. Uchmalarmi, aka, bular? Uchmamiz. Uchmalar ekan. Siza bor ekan, ikkita qora bor ekan, ikkita oq bor ekan. Oqlar jupmi, aka? Qaysi biri? Oqlar jupmi? Oqlar nari ikkovi. Ikkovi ham. Narxlar, aka, bular, aka? Oqlar mana 500 ming deyapman. Ha. Manosini 200 ming. 200 ming kami bor. Sizachi? 500 ming kami. Kami bor. Qoralarchi, aka? Siz o'ynaydi, uchadi. Garantiyali aka. Garantiya. Telefon nomeringiz aka? 95lik 95lik 809 809 87 97. 87 97 aka aloqaga chiqsa aka, bozor haqi garantiyali. Garantiyali. Garantiyali narsalar. Shu mollar kimdan aka? Sizdanmi? Uyda ham bormi aka, tushirib beraverasizmi aka? YouTube'ga qo'yamiz aka. Narxlari qanaqa aka? Narxlari 100 ming, 150 ming aka. Zo'rmi qo'yib qo'yasiz aka? Olib keling sumkani aka. Telefon nomeringiz aka? 91 289 93 89 aka yog'och qilasiz. Bu kimdan aka? Bu ham sizdanmi? Sizdanmi aka bular? Bo'ldi, bo'ldi aka. Oqlar kimdan aka? Egasi yo'qmi? Oqlar chiqqan. Abdurimiz Asakadan bo'ldi. Kamchilik bo'lsa uzr olman. Omad, sog'likda qiynalmanglar, bo'lsanglar, o'rganishga xizmatdamizlar.